Qalaysan? Man senga. Rahmat. Gaplashamiz, shoshilolma. Yaxshimisan? Yaxshi turibsanmi? Man senga zo'r narsa olib Voy. Rahmat. Bo'pti. Ha, ketma. Uyingda mehmon, mehmon. Tushunmadim. Qanaqa mehmon? San ketasan, u keladi. San ketasan, u keladi. Senga rahmat. Kuni yaxshi o'tdimi? Charchab qolmadingmi? Voy, rosa charchadim. Bilasiz, uyda ish ko'p. Narsalaringni yig'ishtir. Dam olasan. Voy, qayoqqa? Talla yo'g'ningnikiga, yo'qchi mozorga. Nimalar deyapsiz? Men hammasini bilaman.